Assalomu alaykum hammaga. Перевал yopilgan sabab Toshkentga ketganda bu yoqda hamma mashina to'xtab qolgan. Перевал ya'ni yopiq. Ta'miga baho berishadi, o'zlarining fikrlarini eshitamiz. Achchiq, rasmli hammasidan bor. Ya, aka. Qani maylichi? Samarqandniki. Qani aka, siz ko'ringchi. Aka, yaxshi quridonmi? Hamma har xilmi, har xilmi? Archa qurt aka. Namangan sotiladi do'konlarda. Sizlar bir ta'miga tetib ko'ring aka. Har xil qurt bor ichida. Achchiq, rayhonli bir ko'ring ta'mini aka. Qurt farqi bor sizlarda, sizlarga ko'p. Sizlarga sizga ham yo'qmi? Qaymoq ekanda. Qaymoq ha, aka. Ta'mi zo'r aka. Aka, Namangan qurti mana bu. Qancha qurt? Yeb ko'rganmisiz, yeb ko'rmagansiz? Yeb ko'rmagan. Bitta yeb ko'ring aka mana shunga. Yo'q. Hammasi yo'q aka. Eson uyda. Ekin yuradiganlar fikrlarini bilmoqchimiz. Klassik qurt. Qayerda buni joy sotilgan? Ha, hozircha Namanganda do'konlarda bor, do'kon. Yaqinda. Do'konda bormi? Ha? Hamma do'konda Ha, bor, Namanganda hamma do'konda bor, do'kon. Olamiz, olamiz. Olasizlar. Xudo xohlasa hamma mijozlarning fikrlari yaxshi. Kimgadir kerak bo'lsa, 88 240 00 ga telefon qilib, buyurtma zakaz berishingiz mumkin.